Assalomu alaykum barcha barchaga. O'zbekiston Super Ligasi 18-tur o'yinlari davom etadi. Toshkent shahri Paxtakor stadionida bugun Vohaning ikki jamoasi to'qnash kelmoqda. Termizning Surxon va Qarshining Nasaf jamoalari ishtirokidagi uchrashuvlarni uchrashuvni yaqin daqiqalar davomida kuzatib borish imkoniyatiga egamiz. Asker Najafaliyev uchrashuv bosh hakami har ikkala jamoa sardorlari bilan o'yindan avval qur'a tashlash marosimini o'tkazib olmoqda. Silvanus Nimeli Surxonda sardor, Artyom Patapov yo'q, demak sardorlik bog'ichi Nimeliga topshirilgan. Umarbek Eshmurodov esa Nasaf jamoasi sardori. Hakamlar guruhi namoyish etib berilyapti. Asker Najafaliyev bosh hakam, Shohruh Maqsudov va Adhamjon Irqsiboyev qanotlarda ishlaydi. VAR xonasida Akobirxo'ja Shukurlayev, unga Timur Gaynulin yordam beradi. Farruh Yansurov 4-chi hakam, Marat Ismoilov nazoratchi, Muhammad Sodiq Sodiq Oxunov komissar. Jamoalarning maydonda joylashuvi. Surxondan boshlaymiz. Pir Muhammadov va Hamidjonov qanotlarda, Sokol Toyirov markaziy himoyada, Sherbutayev tayin zonasida, Ramazonov va Shamsiyev hujum ortidan joy olgan, Hasanov, Karimov qanot yarim himoyachilari, Nimeli markaziy hujumchi. 4-3-3. Nasaf 3 markaziy himoyachi bilan boshlayapti. G'aybullayev, Eshmurodov, Muhammadiyev, Bahrom Abdurahimov tayin zonasida, Bozorov va Siddiqov biroz oldinroqdan joy olgan qanotlarda, Nasrullayev va Narzullayev o'ynaydi. Jigauri Omonov oldinga chiziqda. Endi Omonov markaziy hujumchi bo'lib harakat qilsa kerak, Jigauri hujum ortidan joy oladi. Sergey Arslonov jamoa bosh murabbiyi Surxonda, uning yordamchisi Sergey Tokov. Mana shu ikkilik jamoani boshqarib kelyapti. Nasaf bugun oq rangli libosda o'ynaydi. Safar libosi, Surxon vakillari esa sariq rangli libosda maydonda harakat qiladi. Birinchi taymda bizdan o'ng tomondagi darvozani mezbonlar, rasmiy mezbonlar Surxon vakillari, chap tomondagi darvozani esa mana bu mutaxassis Ro'ziqul Berdiyev shogirdlari qo'riqlaydi, daxlsizligini saqlashga harakat qiladi. Berdiyev va uning jamoasi mavsumda ilk titulni qo'lga kiritdi. O'zbekiston Super Kubogida aynan mana shu stadion egasi Paxtakorni mag'lubiyatga uchratib sovrindor bo'ldi. Endigi maqsad albatta Super Liga chempionligi, biroz jamoaning chempionlik kurashidagi 10 yildan oshayapti va sovrinlarini ham ko'paytirib bormoqda. Uning shogirdlari hujumda o'ng qanotdan kirib borildi, zarba yo'llandi va o'yindan tashqari holat bor ekan Azizbek Omonovda. Omonov ancha bo'ldi asosiy tarkibga kirmaganiga. Bugun Berdiyev rotatsiyalar qildi, tarkibda o'zgarishlarni amalga oshirdi. Ofsayd bor ekan. Panos to'pni to'g'rilab olyapti Qoyil chap qanotga. Karimov aldamchi harakat, to'pni ko'tardi. Sherzod raqibdan o'tib ketmoqda. Hamidjonov uni ta'qib qilyapti. Nasrullayevdan pas. Zarba yo'llanishi mumkin. Zarba yo'llandi va to'p darvoza to'rida. 20-chi daqiqada Nasaf raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Jambuli Jigauri nihoyat o'z so'zini aytdi. U raqib darvozasiga to'p kiritdi. Uzoq kutilgan gol golsiz seriyaga chek qo'ymoqda. 0-1. Chiroyli kombinatsiya. Sherzodning chap qanotdagi faolligi hozir juda katta ishni bajarib berdi mana shu golda. Takroran ko'ramiz, mana qarang. Sunnatulloh Hamidjonov o'z o'yinchisini yo'qotib qo'ydi, ulgurmadi, yetib bora olmadi. Keyin Nasrullayevdan ajoyib pas, Azizbek Omonov to'pni maydonda saqlab qoldi. Jigauri raqibni aldab, keyin esa to'pni darvozaga aniq yo'lladi. Takroran ko'ramiz, mana qarang. Markaziy himoyachilarning ham xatosi bor va darvozabon ham qaysidir ma'noda xatoni o'zi yozib qo'ymoqda. Pir Muhammadov yaxshi pas. Hasanov zarba. Va
top maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Azizbek Pirmuhammadovdan zo'r pas ko'rdik. Zo'r topni yetkazib berish. Ammo yakun kutilgandek bo'lmadi. O'yindan tashqari holat bormidi? Yo'q ekan. Yo'q ekan ofsayd. Agar Nuriddin Hasanov topni darvozaga aniq va kuchli yo'llay olganida gol inobatga Omonov topni qabul qildi, zarba yo'lladi. Isoqov qabul qilyapti. Azbek Omonov uning hisobidan yomon o'ynamadi aslida. Eslagandek, Bobur Abduxoliqovni. Silvanusdan zarba, xavfli chiqdi. Hozir Silvanus Surxon hali kurashda deb barchaga ko'rsatib qo'ymoqda. Ligamizda to'prorlardan biri. O'zi xorijliklar urayapti faqat gollarni. O'yindan tashqari holat bo'lishi ham mumkin ekan. Va shu pallada bosh hakam Asker Najafaliyev jamoalarni tanaffusga taklif etmoqda. Jambuli Jigauri hozircha qahramon, aynan uning goli Voha derbisida Paxtakor stadionida Nasafga ustunlik taqdim etyapti. Biz golni takroran ko'rib olamiz va keyin tanaffusga chiqib ketamiz. Sherzod Nasrullayev, Azizbek Omonov va chiroyli ijro Jambuli Jigauridan. 0-1. Yaxshi taym, birozdan keyin qaytamiz. Birinchi taymda o'zi Doniyor bir necha marta shifokor yordamiga murojaat qildi. O'zini noqulay his qildi. Ikkinchi bo'limda kutilganidek maydonga qaytmadi. 0-1 ikkinchi bo'lim boshlandi. O'ynayapti-da. Va hozir markazdan yaxshi pas. Siddiqov, zarba! Bir oz noaniq. Azizbek Omonov adashmasam hozir pasni amalga oshirdi. Siddiqov keyin qochdi. Ikki raqib qurshovida qolgani ham baribir ta'sir qildi. Bir oz noaniq ketyapti. Azizbek Omonov zo'r pas. Zo'r pas. Ko'rdi jamoadosh ochilayotganini. Sizga yana Surxon vakillariga tegib to'p qaytmoqda. 3-chi urinish. Bu safar darvozabon xatoga yo'l qo'ydi. Akmal Mazgovoy raqib darvozasiga bosh bilan to'p kiritmoqda. 0-2. Darvozabon hozir to'pga chiqishda qo'pol xatoga yo'l qo'yibdi. O'yindan tashqari holat yo'qmi? Yana bir ko'rib olish kerak. Akmal Mazgavoy. Stanoyevichning zarbasi, keyin to'p qaytdi. Nazarimda bitta chiziqda. Akmal Mazgavoy va himoyachilar bitta chiziqda. Gol inobatga olinadi. G'olib G'aybullayevdan assist. Gol inobatga olindi, barchasi joyida. Akmal Mazgovoy uchrashuvdagi ikkinchi gol muallifi. Miski, bugun Nasaf ham kerak vaqt himoya uchun, natija uchun o'ynay olayapti. Va hisob tenglashib qisqarmoqda. Hisob qisqaryapti. Lima Cruz raqib darvozasiga to'p Silvanus Limeli raqib darvozasiga to'p kiritdi. Silvanus kutilmaganda Nasaf juda ham himoyaga qaytib ketganda Silvanus Limeli baribir o'z so'zini aytmoqda. 1-2. Bu degani so'nggi daqiqalar uchun Interga qaytmoqda. Silvanus to'pni qabul qildi, saqlab turdi, keyin chap qanotga hujum ko'chdi. O'yindan tashqari holat yo'q, barchasi qoida doirasida. O'zi ochilib, o'zi urayapti. Shahzod Toirov, Silvanus chap qanotga, Tamirlan Jamoliddinov keyin
Lekin Voha derbisida har ikkala vaqtda Nasaf Surxondan ustun kelmoqda. Nasaf chempion yo'lda kurashni davom ettiradi, ochkolarini 33ga yetkazib olmoqda. Surxon esa mag'lubiyatsiz seriyaga bugun chek qo'ymoqda. Uchrashuv sharhida Kamina Zohiddin Qilichov bo'ldim. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha xayr, sog', salomat bo'ling.